안녕하세요, 여러분. 이번에는 우리 함께 아웃주다, 아웃드리다 문법을 한번 알아보겠습니다. Assalamu alaikum azizler. Bugün sizler bilen aotuda ve aotreden gramatikasını organamıza ekan. Mana şu aotuda, aotreden ikkalasi. İkkalasi ham bir xil ma'noga ega. B ib bermoq degan ma'noni anglatadi va fe'l so'z turkumiga, ya'ni verbga qo'shib foydalanamiz. Buni farqini so'raydigan bo'lsangiz, biz aotudani ko'proq o'zimizdan yoshi kichiklar va o'zimiz bilan do'stona gaplasha oladigan o'rta darajadagi gaplargacha ishlata olamiz. Aotridan esa o'rta darajadan yuqoriroq hurmatda bo'lgan, baland hurmatda bo'lgan gaplarda aotridani ishlatamiz ekan. Ikkalasini ham ma'nosi bir xil va ishlatilishdagi qoidalar deyarli bir xil. Faqatgina tuslanishida ozroq farqi bo'ladi, chunki ko'rganingiz kabi chuda bilan tridani shakli boshqacha. O'shaning uchun ham ozroq shakllari o'zgarishi mumkin, lekin buni sizlar o'tilayotgan darslardan juda yaxshi bilasiz, qanaqa o'zgarishlar mumkinligini. Yemonlar bilan ko'rib chiqamiz. Umuman olganda bu grammatikani qanaqa holatlarda ishlatamiz? Buni ko'proq biron kimdan yordam so'raganda qilib bering, yordam bering, shuni shunaqa qilib bering deganda va kimgadir taklif bildirganda, misol uchun yordam beraymi, qilib beraymi degan takliflarda b ib bermoq degan ma'noni chiqarish uchun bemalol bu grammatikadan foydalansak bo'ladi ekan. Birinchi yemonni ko'ramiz. Nengjangoya so isangan suriga nagu isnika. Hambonman pacho. Muzlatgichidan g'alati ovoz chiqayotgani uchun bir bor ko'rib bering. Poda olingan bu joyda. Podani barchangiz bilasiz, ko'rmoq. Tani olib tashlaymiz va pacho bo'ladi ekan. Xo'p, umuman olganda holat tushunarli bo'ldi. Yordam so'ragan bu umumiy gapimizani ma'nosi yordam so'raldi bu joyda. Shuning uchun ham aotudadan foydalanildi. Endi davom etamiz. Keyingisi. Annyeonghaseyo. Yi pyeongjireul jeom boneudeuriseyo. Endi bu hurmatroq shakli. Demak, tanimaydi. Misol uchun olamiz. Pochtaga bordi. U yerda o'tirgan pochta xodimiga gapiryapti va uni tanimagan. O'shaning uchun unga o'rta darajadan yuqoriroqdagi hurmat darajada gapirildi. Assalomu alaykum. Bu maktubni jo'natib bering degan tarjima chiqildi va qavs ichiga biz iltimosni oldik. Ya'ni bu joyda gapni ma'nosida iltimos degan albatta bo'ladi. Simboli trida ishlatilgandan keyin albatta iltimos. Umuman au chuda ishlatildimi, uni tegida negizida iltimos ma'nosi albatta bo'ladi. Bu buyruq qo'pollikda so'rashga kirmaydi. Umumiy gapimizni ma'nosi ham yordam so'rash bo'ldi. Va sizlarga mana shuni tushuntirib o'tish zarur deb o'yladik. Tova chuda, tova trida degan so'zni barchangiz bilishingiz kerak. Bilmaydiganlar uchun bu so'z yordam bermoq degan ma'noni anglatadi. Endi siz so'rashingiz mumkin. Tova chuda, tova trida degan tayyorgina gap bor ekan. Ya'ni ibora bor ekan. Avo chudani qo'shib foydalanish shartmi yordam so'raganda deysiz mumkin. Lekin siz bunda faqat yordam bering degan so'zni ishlatasiz. Lekin biz sizlar bilan avo chuda, avo tridani ko'rib bering, borib bering, qilib bering va hokazo har xil so'zlarga qo'shib foydalanamiz. Endi buni tushuntirishimizning sababi qanaqa shaklda kelib chiqqan bu. O'zi tovum so'zi italasida ham tovum so'zi yordam, ko'mak degan ma'noni beradi. Bunga biz avochida hozir o'tilayotgan grammatikani qo'shamiz yoki avotrida hurmat shakli va hosil bo'ladi tovachida, tovatrida. Tovachida, tovatrida. Ya'ni mana shu ibora hosil bo'ldi. Tovachida, tovatrida. Ya'ni bu ham o'zi aslida mana shu grammatika orqali yasalgan bir ibora. Avochida, avotridadan kelib chiqqan ibora. Faqat bu yordam bermoq, ko'mak so'raganda ishlatilanadi.
lekin ko'rib bering, qilib bering, eshitib bering, quyib bering. Umuman mana shu borib bering, jo'natib bering degan so'zlarda buni ishlata olmaysiz. Uni o'zini o'sha ma'noni chiqazadigan so'zlari, gaplari bor. O'shalarga avvochida yoki avvotridani qo'shib foydalansangiz bo'ladi. Albatta buni o'zi uchun ham yemonlar alohida ko'rib chiqamiz. Kumone haromuniga cho'qim tova tirimida. Bog'da bu jonimga biroz yordam berdim. Demak, tova tirimida. Albatta haromuni bo'lgani uchun ham tova tirimida foydalanildi, ya'ni hurmat shaklida tova tirimida yordam berdim. Ko'rdingizmi? Bu yerda tova tirimidan foydalansangiz bo'ladi, chunki bu shunchaki ko'mak berganingizni aytdingiz. Lekin bu jonimga birozgina olma terib berdim desiz, bunda gap ma'nosi o'zgaradi. Tova tirimida ishlatilmaydi. Terib bermoq so'ziga avuchuda, avutridani qo'shib foydalanasiz. Yordam bo'ladi. Endi sizlar bilan mana shu dialogni ko'ramiz. Mana shunda sizga yanada ham chuqurroq tushunarli bo'ladi deb o'ylayman. Demak, bu yerda albatta tova juda bor, tova juda. Buni e'tiborga olib qo'ying. Noyga tova chukayo. Menga yordam beraymi? Menga emas, senga. Senga yordam beraymi taklifda? Eslasangiz, taklif bildirganda ham ishlatamiz degan edik. Va ilkayo taklif bildirgan qo'shimcha buni sizlar bilan o'tganmiz va tova chukayo bo'lgandan keyin yordam beraymi taklif bildirdi. De i changnun yorishayo endi bitta yordam so'raldi. Ha, derazani ochib bering. Bayi bermoq. Yo'lni ochmoq, yorishayo ochib bering. Ko'proq avo juda avotrida o'sha ilkayo taklif bildirganda yoki seyo, seyo, seyo nima? Hurmat, o'rta darajadagi muloyimlik bilan buyruq berganda, yordam so'raganda ishlatiladigan umuman seyoni o'zi o'rta darajadagi buyruq berish edi. Siz bilasiz buni. Endi avo chuda bilan kelgandan keyin bu o'rta darajadagi so'rash, yordam so'rash ma'nosiga o'zgaradi albatta. Qilib bering bo'lgandan keyin yordam so'rash, iltimos ma'nosi bor albatta buni negizida. Mana shunaqa holatlarda foydalaniladigan grammatikamiz ekan. Yemonlar bilan birgalikda tushunarli bo'ldi degan umiddamiz. Agar tushunarli bo'lgan bo'lsa, biz maqsadimizga erishgan hisoblanamiz. Krom yorobun, onozovi yugajimnida. Tam sohbacı, mumcoşu masaya.